80 000 respublika bo'ylab besplatni dostavka ustunovka qilib olib borib qo'yib beramiz. 480 000 1 metr kvadrat. 50 000 650 000 1-3 profil, 1-3 list, ikkita yon tagi shvellar. Bu ham besplatni dostavka ustunovka bilan O'zbekiston bo'ylab. Oxirgacha ko'ra albatta like bosib qo'yasiz. Assalomu alaykum qadrdonlar, Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari. Bugungi mavzuimiz ko'rib turibsiz, darvozalar haqida bo'ladi. Mana tomosha qilyapsiz, bir-biridan chiroyli darvozalar. Hozir mana shu darvozalarning narxlari bilan, uni razmeri, stenkasi qanaqa, qanaqa profil, ana shular haqida to'liq informatsiya olasiz. Videorolikni boshlaymiz. Adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri Lola Jahon bozordan keyin Eshobod degan joydan siyomga qilyapmiz. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qani unda boshladik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. So'msiz. Qarang, Islom aka, mana shu darvozalar hammasi sizdan, mana shu sexda tayyorlangan, to'g'rimi? Xudo xolasa, mana shu darvozalar hammasi o'zimiz ish. O'zimiz sexda tayyorlangan ishlar. Demoqchimanki, olib sotarim emassiz. Yo'q, yo'q, yo'q. Bizniki birinchi qo'l o'zimiz sexda ishlab chiqadi. Ustam, o'rtada bir vositachi yo bir o'rtakash yo'q. O'zimizning mahsulot xudo xolasa mana shu yerdan polni tayyor bo'lib, shu yerdan ustunovkaga chiqib ketadi. Gap yo'q. Qarang, bo'lmasam qaysi darvozadan boshlaymiz tanishtirishni? Shu mana xudo xolasa endi boshida listidan boshlaymiz. O'ting bo'lmasam tanishtiring. Xo'p, qanaqa darvoza bu? Ustamjon, buni tagarka deyishadi, pianina deyishadi. Ikki qavatligi eng qalini. Menimcha endi bundan oshiq qalin darvozaga endi material ishlatilmasa kerak. Qancha shunki? 1.8 tagi ham 1.8, usti ham 1.8. 1.8 a stenkasini qalinligi. Ikkigin ichi polni stiklavat shunki. Profillari 1.7ligi. Ramka 8ga to'r, polni aylanasi. Mana ichlari 6ga to'r. Endi mana yetdi, mana qo'shimcha gul borligi uchun bega 4 to'r. Buni ham 1.7ligini qo'yilgan. Bunga xullas hech qanaqangi bir yupqa material ishlamagan. Vibrasi ham bor ekan-a? Pol mana vibralari, kvadrat glatkilari. İyi ki gün bitti narsada Rüstemcan. Bazı da bulup duruyordu. Anca onu çaspak deyildi. Ben çetike koyuladık o. Hoş. Kurup duruyorsunuz. Bunu stanokta egilgen. Gipke stanokta egil. Yonuge kvadrat. Prut buyan. Polni tole kvadrat. Aylantırıp çıkılgen. Şito bir çırış. Unaka narsı muamma umuman yok bunda. Yok. O zaman şu darvaza niçige niçi bu? Bu darvaza en 18 balalıgı 3 metre. Kesekisi bilen birge. Bu kesekisi kolatta. Kesekisi polni 10 neşiveler bogan. Yangi Toshkent begavot shvellarda bo'lgan. Xo'p, mana shu darvozani 1 metr kvadratini qanchadan sotyapsiz? Buniki hozir Rustamjon, mana shundaqa polni qalin profillar 1.7lik, 1.8 qo'l mehnati kraskasi original, original lak. Bu Misr laki. Misrni Matvi laki. Shunda holatda bo'ladigan bo'lsa 1 million 250 ming so'mdan Rustamjon. Hozir mana shu holatda 1 million 250 ming so'm hozir shu turishida. Agar sal yo'q, menga misol mana ichidagini 1-3 profil qo'yib, 8 ga to'g'ri, 10 ga 6 ga to'g'ri sal materialni yengilroq qilib qo'yib beraverin deysa 1 million 150 mingdan ham qo'yaverasiz. A, demak, zakazga qarab, imkoniyat bor, xudo xolasi buyurtmaga qarab, ishlaydigan materiallarga qarab kelishaveramiz. O'zma-o'z razilsa bo'lishi mumkin. Buni bir qavatli holati 900 mingdan boshlanadi. Bir qavat holatda chiqadi. Bu ikki qavatli holati 1 million 250 minggacha hozir. Polni shveller 1.7 steni 8 ga to'r, 6 ga to'r ishlaydi. Keyin manulani ham endi ko'pchilik hali profildan egilsa çok tushadi, boshqa bo'ladi. Bu ham listdan chiqazilgan, Rustamjon. Listdan chiqazilgan. Ha, listdan chiqazilgan. Shtobi sinish, pinish unaqa muammo narsa bo'lmaydi. Xudo xolasa haqiqiy xizmat qiladigan, hijolat qilmaydigan darvoza. Demak, mana shu holatda, mana shu materialga ishlatgan holatda 1 million 250 ming so'm. 1 million 250 ming so'mda. Mana shuni o'zi bo'lsa. Mana shu darvozaning o'zi qancha hozir? Hozirgi deydi bu 9.5 kvadrat atrofida. 1 million 250 ming so'mdan bo'lsa 12 million atrofiga boradi. 12 million atrofida. Do'stlar, qaranglar, sizlar qimmat deydigan bo'lsangiz, material o'zi ham arzon emas hozirgi kunda bozorda. Agar sizga mana shu darvoza qimmatroq bo'ladigan bo'lsa, arzonroq variantlarni ham qilib berishar ekan. To'g'rimi? Buni 1 metr kvadratini 900 mingdan ham qilib beramiz. 900 ming so'mdan ham. Profil qalin bo'ladi, faqat bunaqa 1.7 emas, 1.5 bo'ladi. Listi bir qavat bo'ladi. 900 ming so'mdan original lak, original kraskada zamogini mana zubr zamokka moslab qo'yilgan zubr zamok ham ko'rsatamiz. Bu zamok bu hammasi chiqib ketadigan. Bu Andijon viloyati Qumtepa deyiladi. Qumtepa bozor bor o'sha yerda. Zakaz uchun qilingan. Ha, shu bitta egalari Rossiyadalar. Kamoliddin aka degan bitta akamizniki. Shunaqangi bir ishonchli mashina qilib ber deganlarga polni buni hammasi qalin material ishlagan. Do'stom, yana shu yerda bitta savol bor. Bitta darvoza sizga qo'l mehnatli darvoza zakaz qilsa, qancha muddatda yasab berasiz? Xo'p.
holatiga qarab 15 kundan 25 kungacha. Undan kechikmaydi. Ha, xudo xolasi yo'q. Endi insonchilik bu yarim kun, nari beri bu qolishi mumkin. Yo'q, yo'q, unaqa. Unda bizga minus bo'ladi. Unda qancha ish cho'zilsa bizga minus bo'ladi. To'g'ri. Endi biz qarang. Islom aka, mana keyingi darvozaga o'tamiz. Keyingi darvozani tanishamiz. Kattagon darvoza ekan. Buni rangi jigar rang-a. Bu o'zgacha. Endi menimcha nima desam bo'ladi. Endi ko'pchilik qilgan bo'lishi ham mumkin. Bu fason birinchi marta chiqishi. Bu bitta, xo'p, Farg'ona viloyati Yazyovon qishlog'ida, Guliston degan mahallada. Zakaz bu ham, zakaz. Zakaz, zakaz. Bu yerda hammasi zakaz. Buni egalari ham Rossiyada. Nodir aka degan kishiniki, ha. O'sha YouTube'da ko'rib zakaz qilganlar. Buni 1 metr kvadratni 650 ming so'mdan. 650 ming. 650 ming so'mdan, Rustamjon. 1-3 list, polni, mayda ko'zlargacha 1-3. Hammasi. Profilligi, ha, profillari mana ramka holati 1-3ligi bo'lgan, ichi 1-1ligi bo'lgan. 1-2 deymiz, 1-1 chiqadi, o'sha qorasidan oq-poq material ishlamagan. Profilli qalinligi vibra. Mana ichiniki 1-1lik. 1-1. Ha, chekkasiniki 1-3lik. Ramka korobka holatda. Korobka holatda asosiy yuk korobkagada endi mana sharner tomon. Keyin shveller. Shveller. Mana shveller mana shu begobot Toshkent begobot shveller mana shu. Stenasi. Tomosha qilinglar. Mana shunaqa shvellerli mana shu qalinlikdagi darvozaning narxini mana ko'ryapsizlar. Hozirgi kunda qancha bo'layotganini. Bunisi endi bunga oshiqcha detal metal ishlagani hisobiga buniki 650 ming so'mda. Bu gibrid fasonda hozir mana yetdi, gullilis bor, shtampovka bor, bu aralashi. Balandligi nechi hozir mana shu turishida? Buniki 360. 360. Endichi? Endi 332. Kvadrat qancha bo'ladi o'shanda? Buniki 650 ming so'mdan. Obshi kvadratmi? Obshi kvadrat. Hop, gidetti bir 11 dan oshiroq. 11 kvadratdan oshiroq. Qancha bo'ladi o'shanda 650 dan bo'lganda 6.5 million bo'ladi 10 kvadratda. 10 kvadratda 6.5 7 million, 7.5 millionga olingan darvoza shu. Endi qarang, dastavka masalalari qanaqa? Misolchimiz hozir Namangan shahrida turamiz. Andijon yoki Nukus, Poks, Xorazm, Samarqand. Dastavka xudo xolasi 12 ta viloyatga, respublika bo'yicha besplatni qo'shimcha haq olinmaydi. Shu darvozaning narxini. Mana shu bitta 650 ming so'mdan kelishildan 1 metr kvadrati 650 ming so'mdan olib borib qo'yib beramiz. Kraskasi buniki o'zimiz O'zbekiston. Hammasi ichida. Bu kraska o'zimiz O'zbekiston mahsulot. Kraskasi. Avtomobilnimi? Avtomobilni Devo kraska deyiladi. O'zimiz O'zbekistonda qayta ishlangan. O'zimiz O'zbekistonda serosi hozir Rossiyadan, keyin Xitoydan kirib kelyapti. Mahsuloti qayta ishlash O'zbekiston, laki ammo buniki ham Misrlik. Hozir yangi lak chiqdi. Misr laki, xudo xolasi kachisi va hamma yo'q zo'r ekan. Ko'chmaydi. Sifat ham zo'r, yo'q, xudo xolasi garantiya beradi. Ba'zilar aytadi, doroza oldik deydi, o'rnatdik, bir oy, ikki oydan keyin mana kraskalari ko'chib ketadi deydi. Shuni oldini olib, Rustamjon obязательно orqaga ham, oldiga ham gruntovka sepiladi. Buni hammasini, mana shu hamma zakaz ishlarini gruntovkasini sepib, egalariga rasmini tashab, bo'ldi ku, yo'qdi deyishgandan keyin keyin kraska berilgan. Sabab gruntovka metal ustiga tushgandan keyin kraska yaxshi ishlashadi bir-biriga. Bir-biriga yaxshi kirishadi, umr uzoq bo'ladi. U ko'p endi kraska sepilgandan keyin obязательно gruntovka sepish kerak. Gruntovka tagida bo'lish kerak. Silo ko'payadi, misol deylik, qalinligi zo'r bo'ladi, umri uzoq bo'ladi. Tushunarli. Bo'lmasam Islom aka biz 3-chi darvozani ko'ramiz. 3-chi darvozaning rangi bu matviy. Rangi matviy. Mokraspalni. Mokraspal endi hozirgi kunda nima desa bo'ladi, trendda desa ham bo'ladi. Hozir ko'pchilik yoqib turgan mokraspalni bu matviy, lekin matviy darvoza bu. Fasoni oddiy. Fasoni oddiy. Mana shtampovkaning ichida ba'zilarga oshiqcha bachkanali yoqmaydi, ko'pchilik endi qiziqadi, oddiy. Yub tozalashga ham 10 so'm, chang o'rnashi sal hali kamroq holatda bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa bo'lgan. Profili 1-1lik, qorasidan ramka tomonlariga endi eshik ichidan ochilishini hisobiga 1-3ligini qo'yib yuborganmiz. Bu bizni dagovordan tashqari qo'yilgan narsa. Bularni o'zi egalari bilan 1-1likka dagovor bo'lgan. Qo'shimcha onlarga biz qalinni qo'yib yubordik, shtob endi nima umr uzun bo'lsin, osilish boshlanish muammo bo'lmasin. Listi 1-3. Keyin Rustamjon polni mana kichkina ko'zlariga 0911 qo'yib qo'yilmagan. Hammasi 1-3. Bu yerda bitta mana shu 09 bor. Hozir kvadrat qancha bo'lyapti bunda? Bunikini oldingi narxda, xo'p, chegirma qilib turib 590 ming chiqadi. Endi mana yangi narxda kraskalarimiz narxi sal ko'tarilib qoldi. Buni 610 ming so'mdan qilib beramiz. 610 ming so'mdan. 610 ming so'mdan endi qarang, yo'q. Menga mana asosiylarni 1-3 qo'yib turib, bu tomonlarni bo'laveradi, parashrog'ini qo'yib berdingizsa 590 mingdan qilib beramiz. Buni ham ikkita stoki taki shveller bo'lgan. Shvellerda. Ha, shvellerda profil emas. Tepasi profil bo'lgan, tagi stokalar shveller yangida bo'lgan, Toshkent begavot bezuloq bo'lgan. Egalari bilan xuddi shundoq kelishilgan, xudo xolasi gruntovka sepilgan, kraska sepilgan, keyin ustidagi o'sha lak
motivlar Misrlikka bu ham. Hozir oldin Xitoyni ishlatib turdi, endi yangilik keldi, Misrlarga keldi. Endi hozir qarang, mana shunaqa darvoza zakaz qilsa, bu darvozani yasash qanaqa holatda bo'ladi? Qancha muddat bo'ladi? Vaqtiga, vaqtiga. Xudo xolasi buni 10 kun, 15 kun atrofida. Sizga misol uchun ishonib uzoqdan Rossiyadan har xil joylardan zakalat pul tashlashadi, o'shandan keyin. Shundoq, shundoq. Xudo xolasi endi nima deydi? Bir kun yarim kun insonchilik. Bir kun yarim aytgan kunimizga to'g'ri kelmasligi mumkin. 40 kun, 50 kun cho'zilib ketadi. Yo'q, yo'q, bizda unaqa endi u cho'zilgani Rustamjon bizga minusda. Minus bo'ladi. Kundan kun o'tsa bizda mana edi o'ziga rasxot qo'shilib bu narsani misol bo'ladigan rasxot ko'payib ketadi, qimmatlab ketadi. Shuning uchun azizlar, mana ekranda ko'ringan numarda bemalol telefon qilib xohlagan vaqtingizda Telegram yoki kelgan bitta narsa, ha, chiqishsin bemalol. Zakaz qilishingiz mumkin. 24 soat xudo xolasi telefon ishlaydi. Endi ololmay qolsak o'zimiz qaytaramiz abzatini Telegram, WhatsApp, Imo'dan ham. Qanaqa bu darvoza sohasida bir savollar bo'lsa bemalol bizga zakaz berishmasa ham xudo xolasi qo'limizdan kelgancha bir maslahat berishga yo kimdir darvoza joy tashab ketaman, yangi qurilish qilyapman, necha qo'yay deysa, misol shunaqa so'rovlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishaversin, qo'limizdan kelgancha xudo xolasi bir maslahat berishga, yordam berishga harakat qilamiz. Oh, mana darvoza balandgina ekan, juda baland. Bu katta darvoza. Rustamjon, xo'p, Samarqand katta qo'rg'onga. Buni ham egalari Rossiyadalar. Samarqand katta qo'rg'onga Rossiyadan turib, samarqandlik inson sizga zakaz beradi. Hozir mana shu yerdagi darvozalarning hammalarini egalari Rossiyada. Bitta darvozamizni ha, bitta mana shu darvozamizni egalari Qozog'istonda. Ilhom aka degan kishi. Qozog'istonda. Ha, bu Qozog'istondalar qolgan hammasiniki Rossiyada, u bittasiniki shu yerda Namanganda. Bo'lmasam qaranglar, Rossiyadan turib samarqandlik oka zakaz qilgan mana darvozani nechqanlik, qanchaga zakaz qilayini hozir o'rganamiz. Qarang, nechiginchi bu darvoza? Bu 350 ga, balandligi 390. 3 yillik 390. 390. Necha opchi kvadrat o'shanda? Opchi summasi 7 million 250 ming so'mga bo'ldi. 7 million 250 ming so'm. Kvadrati qancha o'shanda bir bir kvadrati? 1 kvadrat metri buniki qaranda, bunda mundoq bo'lgan, listi 09, polni hamma yo'q 09, ammo razmer kattaligini hisobiga, bular fur olib kiraman, katta mashina kiradi deyshganiga, profilini do'stim, polni hammasini bir uchligini qo'yib yuborganmiz. Profiliga bir uchlik, qalini tagi shivellarda ikkita stokasi 8 ga 6 ning 2 birligi bo'lgan. Sabab kattada razmer. Shuni hisobiga profil bilan, profil razmerchasi qo'shilgan bunga. O'zi aslida buni 09 profilda qiladigan bo'lsak, 1 metr kvadrat 480 ming so'mdan. 480 ming so'm. Ha, faqat bu yerda hozir opchi summaga profil bilan profil razmerchasi qo'shilgan. Shuni hisobiga buni narxi jindan ko'tarilgan. Agar hozir misol qancha bo'lyapti o'shanda hozir mana shu holatda 1 metr kvadrat 1 metr kvadrati 510 mingga boradi. 510 ming so'mga. Sizlar agar sizni joyingizga kattalik qilsa yoki sal endiga kichikroq qilsa 510 ming so'mdan kvadratini zakaz qilib o'zingizga mosini buyurtma qilishingiz mumkin. Bunda ham avtomobilni kraska shundoq, shundoq hammasi bundoq polni misol arzon ishga ham qimmat ishga ham abzatni gruntovka sepamiz. Sepmaslikning iloji yo'q. Ishlov yaxshiroq beriladi. Bu abzatni bo'ladi. Ertaga vaqt kelib 5 kun, 10 kun, 1 oy, 2 yil yo'q, qanchadir vaqtdan keyin ko'chsa bu o'zimizga muammoda. Конечно, chunki bizga muammo bo'ladi. Mana shunaqa narsa bo'ladi. Hozir misol mana edi 5 so'm rasxot bo'lsa, borib qilib bersam 10 so'm rasxot bo'ladi-da. Dvaynoy rasxot bo'lganini hisobiga har qanaqanga kerakli mahsulotini shu yerda ishlatamiz. Hattoki mana rezina qo'yiladi. Polni bizda bir qarash yarim qarish emas. Mana shu necha metr darvozani qanotini uzunligi bo'lsa, kichkina kaltiga ham, katta kaltiga ham oxirgacha rezinalar qo'yilgan hammasiga, arzoniga ham, qimmatiga ham. Buni xudo xolasa faqat endi bunda hozir polni qalin, listi 09 bo'lgan. 09 ham ko'ryapsiz, hech qanaqa bir valnisi yo bir defekti yo'q, o'ziga yarashur, xudo xolasa xizmatini qilaveradi. Bunda vibra yo'q. Vibra qo'yilmagan. Mana men bularda vibra qo'yilgan. Vibra. Bunda faqat mana Rustamjon bitta shu 09 xolos. Qalinligi. Endi buni qalini yo'qda, qalini bo'lganda qalini qo'yib berardik. Qolgani hammasi kichkina ko'z, katta ko'z, polni bir uchlik. Tushunarli. Bir uchlik. Tushunarli. Xo'p, bu darvoza haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Bular haqida ham уже eshitdik. Do'stlar, oxirgacha tomosha qiling, chunki keyingi darvozalar ham bor. Ehtimol siz qidirayotgan ko'rinishdagi darvoza, ehtimol mana shu bo'lishi mumkin. Hozir shu haqida gaplashamiz. Undan oldin sizga savol qarang. Mana shu darvozalardan zakaz qilsa, deylik. Universal mavzu kanalimiz nomini aytsa qanaqa yengilligi bor? Xudo xolasa mana oldin bir video chiqazdik Noyopuzda. Undan ham chiqishganda abzatini skidka bo'ldi. Bunda polni skidka bo'ldi. Universal mavzudan Rustamjonni obunachimiz deb chiqsa, abzatini bo'ladi. Do'stlar, bo'lmasa hech qachon unutmaysiz. Lavz bo'ladi. Orqaga qaytish yo'q bizda.
5 milyon so'mli narsaga qancha skidka qilasiz protsent? 5 million so'mli narsaga boring endi protsent demaylik, ha? Misol 200 ming men shunda chiqazib beraveraman. Ana. Universal mavzudan chiqdi desa chiqazib beraveraman. Agar o'zingiz avvalambor bozor qilib tortishib oling birinchi, keyin men universal mavzu kanalidan chiqqan desangiz yana 200 ming so'm shu yerchar ekan. Endi biz mana bu darvoza haqida gaplashamiz. Xo'p, Rustam. Qanaqa, nima deyshadi buni darvozani? Bu ham hozir yangi fasoni, setkalik deyiladi. Ko'rib turibsiz o'ziga. Endi buni tepasiga korona qo'yilgan taxiya. Buni balandligi 3.90. 3.90 ekan. 3.45. Nariga darvozadan ham baland turibdi. Bundan ham balandda. Hozir bu opsiya. Bu ham fur uchun bo'lsa kerak. Yo, bu narsani qarab turing. Buni tagida noshkasi bor. Noshkasi borligini hisobiga buniki endi qanoti. Maninniki kesaklar bilan 3.80 bo'lgan. Hozir qanoti balandligi 3.90 bo'lgan bo'lsa, qanoti balandligi 3.80 qilgan bo'lsa, bu opsiya 3.90 da. Ochilganda u tepadagi 55-60 sm joyda ochilmaydi. Orası setka to'qilgan sababi bir hovlida sal bir shabada aylanib turishga, skvaznay bo'lib turishga. Havo aylanib turish uchun. Qarang, buni Qozog'istondan turib qayerlik inson? Buni Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Tepa qo'rg'onmi degan joyda. Qora Tepa, Qora Tepa, Ilhom aka. Bu stenkasi nechi buni? Buniki ham qarang, buniki ham xuddi shunaqa. Sharni tomonga bir uch qo'yib berganmiz. Bu biri bir listi bir uchligi. Endi mana ko'zni kelindi, mana ko'z 09. 09 dan qalin hozirgi vaqtda yo'q. Aldab, yolg'on gapirib, buni yo'q, bu ham bir uchlik yo'q. Haqiqatda shunaqa list yo'q, to'g'rimi? Ha, shuni mana shu fasollarni, mana shu kichkina gul deymiz, kichkina gullarni hozir qalin yo'q de, endi qaydadir bor, oldinroq chiqqan holatda bo'lishi mumkin, endi hozirgi kunda chiqmayapti-da. Buni ham ko'rib turibsiz, hech qanaqa bir valni, panni boshqa bo'lmagan, ammo qolgani hammasi mayda ko'zlar, mana u ham 09. Bu ham 09. Mana ularning hammasi maydalari bir uchligi. Tepasi ham bir uchligi. Endi u korona deymiz, koronamizga ham shu 09 birlik chiqadi. Uni ham qalini kelmayapti-da o'zi. Hali aldab, yolg'on gapirib, pulni harom qilish kerak yo'q. Endi bori bor. Shivellar bo'lgan, ikkita stokasi mana 8x6 bo'lgan, tevalari ham 8x6 bo'lgan. Xudo xolasa xizmatiga kafolat beramiz. 1 kvadratda qancha mana shuni? Buni 1 kvadrat metri, xo'p, 610 ming so'mdan qilib beradi. Do'stlar, mana shunaqa holatdagi, shunaqa qalinlikdagi, shunaqa razmerdagi darvozani narxini eshitdingiz. Xo'p, bu nechi kvadrat jami? Xo'p, 3.45 ga 3.90. Buni bitta narsa, bunda bitta qo'shimcha narsasi bor. Buni banishni kraskada tayyorlangan. Zakasi shunaqa bo'lgan. Ilhom aka aytdiki, ukam menga banishni, mana O'zbekistonni kraskasi bor, dev kraska, o'zimizda qayta ishlatgan. Keyin, xo'p, 3-4 xil zavod kraskalari bor. Xitoydan kirib keladi. Keyin Turkiyaniki bor. Shunaqangi banishni original bu kraska hozirgi mana devu mashinalarni, misol shunaqa rangligiga 100% tushadi-da. Mana mokra aspala, mana hozir chiqyapti, Lacetti, Gentra, har xil mashinalardagi shunaqangi perlamutr kraskalarga 100% tushadi go'ni. Bu banishni. Ko'chmaydi-da. Bu qimmat. Yo, buniki xudo xolosi umri uzoq bo'ladi. Uzoq. Umri uzoq. Buniki endi o'zimiz O'zbekistonda ishlab chiqarilganiga narxi arzonroq chiqadi. Bo'lmasam, buni uzoq bo'lib tursin-da, biz bu darvozaga o'tamiz, buni narxini bildik, kvadratini. Xo'p, mana bu darvoza ham bir boshqacha ikkita ko'zi xuddi uzoqdan bir boshqacha ko'rinib turibdi. Qanaqa nima deyiladi bu darvozani? Shtampovkami bu? U ham shtampovka. Mana shu yonidagisi mana shoti, ha, 9 taligi. Mana shu endi ko'z deyiladi. Egalari boshida 9 tali tanlovdilar, polni. Keyin orada telefon qilib Islom aka, bizdan kishiroq usta bola shuni bir o'zgartirish bo'ladimi deb shunaqa deydi. Keyin biz o'zimizcha qo'shdik shu narsani. Endi xullas shu yo'qdi. Kecha polni rasmini olib tashladim, xudo xolasi ertaga qo'yamiz. Buniki qarang, buni listi polni 09ligi. 09ligi. Polni 09, hammasi bu qalin qalin bir-bir emas. Profili ham mana sharner tomoni bir-birligi. Sharner tomon. O'zi aslida 09 ga kelishganmiz. O'zi aslida 09 ga kelishganmiz. Sharner tomonlarni qalin qo'yib, tagi bilan sharner tomon. Tagida suv o'rnab qolishi mumkin. Ko'proq suv tegib turadi. Bu tomonni endi asosiy yuk ko'tarib turadigan sharner tomon. Buni 09, bu bizni dagovordagi keyin qo'shimcha narsa. Ana shunday holatda qilib bu narsani, xo'p, mana olingan narsani 1 metr kvadratini 480 ming so'mdan olganmiz. 480 ming so'm. 480 ming so'mdan qarang. Tagiga shivellar 8lik, 8ga 6, 09 list, 6ga 4, endi mana ko'zlar tushmaganini hisobiga buni ichiga 4ga 4 bo'lgan. Razmeri kattaroq bo'lsa, polni 6ga 4 bo'ladi. Samoga Milan zamokda bunga ham Rustamjon rezina polni ketgan, eti betiga emas, rezina mana shu yerdagi rezina polni dal shohirgacha yopishadi. Rezina nima uchunligi qattiq tarqatib turadi? Eshik, ana shunda, eshik ochilib yopilganda bir-bir qancha vaqt turadi?
O rezine bir kişinin kocuğu olması duruyordu. Yani off top çıkıp? Yok. Kileyli o. O işi yapıp durduğunda ne böyle cips uçlayıp durup, ömrü zor böyle yapışıp olsa yerdeki koçarsa yürüm çıkardı hol olsun. O yüzden o koçup düşüp etedik. Demek dostlar, azizler, sota olayım bana rezin geliyorken, lakin rezin kesin koçurmasanız buldu. Bana bu doğru bazı uzun eken bu. Bunu egelere anlayacağım merhamet. Yine doğru 60. Doğru 60. Balarlıgı. Bunu Rustamcan 280. Hazır bana şu tur atmış ha uzunluğu. Opsi uzunluğu tur atmış. Balalık 280. Uzun eken bu. Şimdi endi bunu ham dagavor qaran. Bunu ham dagavor. Polni 1.3lik bo'lgan. Razmer kattaligini hisobda. 1.3 deganingiz stenkasi. Profilini stenkasini qalinligi 1.3lik bo'lgan. 1.3. Stenkasini qancha kirishgan? List ham polni 1.3. 1.3. Bunu yam liste. Bunu ki yam. Eğer bu üçlüye de böyle diyor musa, hazır ve xalat 800-800 milyon nerede veremiz? Mana şu xalat kaçı hazır? Opsi xalat mı? Ya 1 metre kvadrat. 1 metre kvadrat 800-800 milyon da. 800-800 milyon. Profilim bir üç. Liste yam bir üç. Küçük ne kozu katı. Hamesi bir üç. Eğer bir üçten 0.9 bol adam olsa nerede? Çüşedi, çüşedi. Eğer mana şu xalatta, mana şu xalatta. Eğer liste bilen liste raznisesini biz abzatını ut veremiz. Hiç pul razinsa kısa opsi summadan ayırıp çıkacağımız. Bunu kichkina kalitkasi ko'rsin katta tushgan. Uni ham yonida kichkina bolacha tushgan. Endi faqat bunda ham aytib qo'yamiz. Mana shunisi 09 xolos. Buni menga ham, boshqa kishimga ham bu. Ha, Rustamjon aliginaqa yolg'on bo'lib qolmasin. Hozir imkoniyat yo'q, yo'qdi o'zi. Endi bo'lib qolishi mumkin. Kimdadir. Shundoq, shundoq narsa. Endi hozir bu kam ketadigan narsada. Keyin kichkina ko'zlik uchun, valna bermaslik uchun ko'pchilik endi 09 chiqazyapti. Ustanokda bosilgan ham 09 endi. Do'stim, qarang, mana shuni uzunligini aytdingiz, jami kvadratning nechta kvadrati hozir mana shu? Buniki opshi 13 dan o'tadi. 13 kvadrat. Qanchiga bitdi hozir? Buniki adashmasam polni summa 8 million qanchaga bo'ladi? Nech kunda bitirdingiz hozir mana shu? Buniki hozir o'zi bir 17 kun, 18-chi kun. Do'stlar, mana zakaz qilsangiz, shuncha muddatda bitarkan. Bugungi chislarga shunaqaga to'g'ri keladi. Tushunarli. Xo'p, mana bular esa bu tayyorlov svarkadan chiqib qolgan holati, 100% chiqmagan hali, 100% chiqib qolgan holati qarang. Bu darvoza bor, uni ham ko'ramiz hozir. Buni 1.3lik profili Rustamjon polni mana ko'rsangiz bo'ladi. Endi hali ba'zida bu diametr bir xilda. Bitmagan darvoza. Ha, bu bitmagan mana. Xom holatda ko'rinishi osonroq. Profil qalinlashgansa rangi metal qora bo'ladi. Qora mana. Mana shu hattoki 3-2 deymiz, mana shuni ham parashmasda agar ha, qora metal stenkasi qalinroq bo'ladi. Narxi ham qimmat. Narxi abzatni qimmat bo'ladi. Oqdan ko'ra. Oqdan ko'ra qimmat bo'ladi. Keyin mana listi 1.3ligi. Bu listimiz 0.9ligi ham bor, 1.1ligi ham bor. Bu dagavorda 1.3lik bo'lgan. Endi sizga zakaz bo'yicha, misol uchun kimdir obunachilarimizdan, o'sha aytadi 0.9 desa 0.9 qilib berasiz, 1.3 desa 1.3 qilib berasiz endi, to'g'rimi? Xudo xolasa qanaqa darvoza bo'lsa 1.3 desa 0.9 qilib bermaysiz. Bizda metali, detali bo'lsa Rustamjon, chiqazib beraveramiz. Pulga kelishamizda xizmatimizni qo'shamiz. Nech pul bo'ladigan bo'lsa, mana shu darvoza qanchadan bitadi metr kvadrat? Buni hozir polni tayyor, 100% tayyor bo'lib o'rnatish 850 ming so'mdan. 1 metr kvadrat. Mana shundoq kesaklar, polni shvellar, shvellar, listi 1.3ligi. Agar 1-1 qo'yib beraveramanga deysa, opshida 200 ming farq qiladim, 300 ming, 500 ming shuni ayirib tashlaymiz. Ustiga qilib tashlaymiz. Profili ham polni 1.3. So 09 yo 1-1 aralashtirilmagan. Polni. Dagavordan o'tmaymiz xudo xolasa. İmkon kadar qo'shib berishga harakat qilamiz imkonimiz boricha. Ammo bir olib qolib, yulib qolib, unaqa narsa yo'q. Mana shvellar dedi-ku sizga. Mana shu shvellar. Mana ko'rasiz, polni. Mana yozib qo'yganmiz Andijon qum bozor. Mana shunda holatda mana shu korobkasi hozir. O'sha lisli darvozamizning korobkasi. Xudo xolasa qilgan ishimizni har bir tasiga kafolat. Mana shu yerda do'stlar, mana shu darvozalar yasaladi, to'g'rimi? Shu yerda, shu yerda. Shu yerda. Mana shu yerda. Ko'rasizmi? Ya'ni bu kishi hech qachon bozordan darvoza olib kelib yoki qaysi yo'q, yo'q, unaqa narsa yo'q. Biz naborot bitta ikkitalar kelishadi, qilib beramiz. Mana bu darvoza ham bir boshqacha ekan. Bu Toshkent Yunusobod. Xudo xolasa Toshkent Yunusobodga. Toshkent Yunusoboddan kelgan bu zakaz. 19-chi kvartalmi deyishadimi? O'shatga ketadigan darvoza bu. Xudo nasib qilsa 1-2 kun ichida qo'yiladi. Buni mana bu joyda mana yerda qovunli gullar bor. U tepaga ishlangan gullarga gullar bor. Endi buni hozir qo'ymadik. Vaqt bo'lmadi qo'yishga. Yo'q, bu ham o'zi bo'lib qoldi hisobda. 95% bitdimi? 95% desak ham bo'laveradi. 95% gullarni qotirib qo'ysa bo'ldi, xudo xolasa. Endi bu ham boshqacha bo'lgan. Rustamjon 1.8 polni. Shun ko'rsam hech qanaqa shum pum degan narsa yo'q. List mana futur list.
toshli deyiladi, kimdir shirshivari. Abzatilni ichiga buni stiklavat solinga. Mana 1.8. Mana 2ga 2 ni ham polni qalinni qo'yganmiz. Yupqa mupqa unaqa narsa yo'q. Xudo xolasa behijolat. Hozir mana shu qanchadan 1 metr? Buni 1 metr kvadrati 1 million 250 ming so'mda. 1 million 250 ming so'm degan, chunki arziydi, qalin material, keyin ishlov qo'l mehnati. 1 million 100 mingdan ham qidirib olamiz. Ba'zilar men sochim kommentariyada yozishadi, darvoza o'ta qimmat bo'lib ketgan deyshadi. Lekin sizlar ham sotib olgan materiallarni hisoblab turib, ozmuncha foydasini ham hisoblaysizlar. Ana shundoqda Rustamjon bu narsani mana shu ko'rinishi ikki xil variant chiqarsa bo'ladi. Keyin o'sha mehnat ketadi, ishlov beriladi bunga. Shundoq bo'ladi. Endi asosiy endi mehnat arzoniga ham-ku, qimmatiga ham buni ikki xil variant chiqarsa bo'ladi-da. Rustamjon arzonroq, o'rtacha, qimmat xil. Bunisi xudo xolasa dagavorda shundoq bo'lganda, mana aytganman 1.8 qilib ustidagi listingni, mana listingni qalinligi 1, bo'lmasa 0.9 da. Ya abzatin istiklavat bor. Keyin mana 2-2 deymiz, bularni ham polni hammasini qalin qo'yilgan, ba'zida chirib ketish, shunaqa muammolar bo'lib turibdi-yu. Mana shunda holatda dagavor shunda bo'lgan. Bu pol motivi deydi. Mana 100% motivi, mana darvozani laki 100% motivi. Bu pol motivi. Pol motivi. Yarim. Manuli endi bu mana bliski shunaqa bliski berib turganlarniki, bularniki endi glansvi deyiladi. Glansvi. Xudo xolasa glansvi ham pol motivi, motivi lakimiz ham Misrga keldi. Sabab Misrda iqlim bilasiz, bizdan ko'ra ancha issiq. Issiq, ko'proq issiq. Menimcha, meni fikrim bo'yicha chidab beradi har qancha issiqqa. Har qancha oftobga, har qancha issiqqa chidab beradi. Bunga ham o'sha zubr zamok deyilgan, ana shunda. Buni ham kesaksi polni shivellar. Zamok zubr zamokdan olib chiqindi. Zubr zamok deyaveramiz. Endi shuni ham bir haqiqatan bir obunachilar ko'rsin endi, shunga ishonch hosil qilishadi. Bularni qo'ymasligimiz sabab Rustamjon bitta qo'yib qo'ysak, olib ketganda bitta nimadir bo'lib shikast yetib qolishi mumkin. Shunaqa holatlar bo'lib qolishi mumkin. Ochib qo'yish ish emas. Yo'q, o'zi aslida ochib qo'yish ish emas. Biz ko'pincha obor uylarda qo'yib beramiz, sababi ko'ngil xotirjam bo'ladi-da. Beuvmi, beuvmasmi, ishlab chiqqan shunaqa narsalarga odamda gumon bo'lib qoladi. Salofanni buzib. Mana shu narsa, mana Rustamjon, uni misol bitta man emas, hamma biladi. Ha, mana shu zamok, mana zubr zamok. Zubr zamok. Mana shundoq korobka holatda chiqadi mana. Buni rasvetkasiga moslab mokre qilinganda mokre mana hamma yo'q ko'rasizmi mana misol polni metal og'ir og'ir ha mana shundoq endi rossiyskisi bor rossiyskini olib chiqinglar zuber qayerniki zuber menimcha xitoy bo'lsa kerak xitoy fabrichni ha xitoy bular ham o'sha hozir nima desam sinovdan o'tganda hozir behijolat xotirjam misol kimga tavsiya qilsangiz rossiyski yaxshimi yo bu xitoyki yaxshimi endi bunda vid chiroyli turadi darvozaga gabaritni ishlash muddatiga endi men kafolat bera oladim rossiyski bari kuchlik rossiyski bari rossiyski endi nimagaki rossiyski kuchlik bu ham o'ziga yarashur bunda zo'rli tomoni mana kalitlari bor bitta tomoni zo'rligi bitta kalitni yo'qotib qo'ysangiz o'sha yo'qolgan kalit 5 degan kalit 5 talik 10 niga tushmaman mana shu haqiqiy firminlikda endi o'zimizda arzon zamonlar bor bunaqangicha sifat bilan chiqmaydi imkon qadar mana shularni hozir adashmasam ikkitasiga million zamo qolgan polni hammasiga rossiyski zamo bor ekanmi yo yo bu mana arzonim olib kelgan buni ham majidxon arzondan olib kelaring qani arzoni qanaqa mana buni oling do'stlar sizga tavsiya qilmaydigan zamokimiz mana endi yo buni ham xotirjam tavsiya qilsa bo'lar edi endi ko'proq chiroyli puliga yarashur puliga yarashur qarab turing mana mana hozirgi holatdagi arzonroq zamokimiz eng endi bu ham arzon bo'ladi qancha turadi mana shu zamoklar summasimi summasi summasi hozir mana shular 75 ming nariga xitoyki qancha turadi xitoylarniki 35 ming 40 ming arzonlari hozirgicha zuber qancha zuber hozir 125 ming 125 ming endi haligi borida endi ochig'i mana u ham xudo xohlasa man o'zim uyimga ham qo'yganman mana shu zamokdan sifati chiroyli ikkigin metalda hali plastmassa bu muammosi yo'q xudo xohlasa ishlaviga garantiya beramiz endi asosiy bunda nima muammo bo'lishi mumkin sekret sekret kaliti o'shanisi muammo bo'lsa keyin hozir ilgarigindaqa svarka puvarka emas hamma yo'q shurup shurpovoy bilan qilib qotiriladi xohlagan mahal olib qo'yib almashtirib qo'ysa bo'laveradi buni narxini aytdika 1 million 250 ming so'mdan xudo xohlasa 12 ta viloyatga yetkazib o'rnatib beramiz agar shundoq materialda bo'lsa yo'q arzonroq manga fasonini ko'rinishini bir xil qilib chiqazib berdi desa faqat materiallar yengillaydi narxi arzonlaydi fason ko'rinish bir xil chiqadi fason ko'rinish bir xil chiqadi mana hozir sizga mana shu
Ustam jo manşetga tushdi. Yo'q, qarang, yana sizga savol, buni o'rnatyapsiz-a? Tushdi mana. Ha, gul ham bor. Qovunli gullarda. Buni o'zi aslida svarga qilib qo'ysa ham bo'laveradi. Svarga qilib qo'ysa ham mana orqasiga bo'ltga qilib qo'yganmiz, sababi teshib qo'yilsa, ustamjon yurt tozalashda boshqada muammo bo'lmaydi. Svarga qilib qo'ysangiz ko'chir bo'lmaydi. To'g'ri. Vaqtiga kelib endi chang bo'ladi, turpoq bo'ladi, boshqa bo'ladi, o'shani yurt tozalab qo'ysa bo'laveradi. Darvozadan boshqa yana nimalar yasaysiz? Ustu Xo'p, zakaz qilishsa kachelik ham yasab beramiz. So'rlarni yasab beramiz. Xudo xolis, temir ishi borki, imkon qadar qo'limizdan ishi qilib beramiz. Ikkigin surtok, valish kimdadir valish deydi, kimdadir surtok deydi. Naves, kazirok, pazirok hamma yo'q bor. So'ra karavat. Bor, so'ra karavatlarimiz bor, hammasi bor. Zakazga qilib beraveramiz. Qo'limizdan keladi. Xudo xolis, nasib bo'lsa keting videolarga albatta chiqazamiz reklama qilib, so'rlardan ham chiqazamiz, xudo xolis. Xo'p, azizlar, do'stlar, mana ko'rdingiz darvozani. Bir-biridan chiroyli darvozalar, arzoni bor, o'rtachasi bor, chiroylisi, hammasi. Agar sizga mana shu darvozalar yoki mana hozratlar kachelik yoki so'ri karavat yasatmoqchi bo'lsangiz, mana ekranda ko'ringan nomorga telefon qilishingiz mumkin. Siz esa jivoy holatda ayting-chi nomoringizni. Xo'p, 99lik. 973 13 33 91lik 354 18 13. WhatsApp, Imo bor. Chiqishaversin aloqaga. Xudo xolis, qo'limizdan kelgancha xizmatimiz. Keyin o'sha bitta gap, qanaqa misol savol bo'lsa, qanaqangi bir maslahat bo'lsa, shu to'g'risi darvoza to'g'risida bexijolat. Hamma savollar mana shu Xudo xolis, qo'limizdan kelgancha imkoniyat qilib, keyin aloqaga chiqsa, misol Telegram gruppamiz bor. Telegram gruppamizda har qanday kataligilar bor. Kachelik deyishadimi, surtokmi, zinami, perilami, darvozami, shuni Telegram gruppamiz silkasini tashab beramiz, ko'rishadi. Bundan boshqacha variantlari bor, xudo xolisi yo'qqanini pulini kelishib qilib beraveramiz. Tushunarli. Dastavka, ustunovka o'sha gap, besplatni. Besplatni. Do'stlar, azizlar, mana yetarlicha ma'lumot oldingiz. Ko'rsatuvni esa mana shu yerda yakun yasaymiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha azizlar, xayr, sog' salomat bo'linglar.